Voy, tez o'tib ketdim. Ish qilib radar ishlamasmidi? Aka, u yerda 100% radar ishlaydi lekin. O'zi ishlarmikin yo ishlamasmikin a bu? 3 kun ichida uyingga radardan xat keladi yo kelmaydi? Xotin, nima deb o'ylaysan? Kelarmikin yo kelmasmikin? Kelarmikin, kelmasmikin? Yo kelarmikin yo kelmasmikin? Jahon aka, yana ichingiz qotdimi? Chiqing, man dori beraman. O'shanda keladi. Ey Xudoyim, iloyim radardan xat kelmasin. O'rta, menga xuddi o'sha joydan qizilga 1,5 million so'm keluvdi. 1,5 million so'm to'lasam, keyin moshina pulini bu oy qanaqa qilib beraman? Oxirgi marta palasadan xat kelganda chakuvdim. Keladi, kelmaydi. Keladi. Yo, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Voy, oyijon, keling, yaxshimisiz? Yaxshi Voy, keldingizmi? yaxshi. Ha, yaxshi kelyaptimi? Hozir kirib turing. Jahon aka, faqat urushmang, iltimos, menga ham kelaman deganlari yo'q. Isho, oying kelganiga birinchi marta xursand bo'lib ketdim. Ha, aytgancha qizim mana buni pochtachi tashlab ketuvdi. Radarga tushibsizlar.